Assalomu alaykum. Bugun biz elektron hukumat loyihalarini boshqarish markazining operatsion va funksional jarayonlarni muvofiqlashtirish bo'limi boshlig'i Nig'matulla Sharofiddinov bilan yagona interaktiv davlat xizmatlari portalining bugun qanchalik o'zgargani, ertasi sohadagi asl muammolar va kamchiliklar haqida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum, Nig'matulla Abdullayevich. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Suhbatimizni siz faoliyat yuritayotgan bo'lim nima ishlar bilan shug'ullanishi, elektron hukumatda uning o'rni qanchalik muhimligi haqida boshlasak. Bevosita men faoliyat olib borayotgan bo'lim elektron hukumat tizimini ajralmas qismi bo'lgan davlat xizmatlarini ko'rsatish jarayonlari, elektron davlat xizmatlarini ko'rsatish jarayonlarini muvofiqlashtirish hamda optimallashtirish bilan shug'ullanadi. Bu muvofiqlashtirish, optimallashtirish degan so'zlarni ma'nosida nimalarni tushunishimiz mumkin? Har bitta davlat xizmatini ko'rsatish, u xoh elektron, xoh an'anaviy tarzda bo'lsin, ma'lum jarayonlardan iborat. Murojaat qiluvchilar murojaatni jo'natishi, murojaatni shakllantirishi, unda taqdim etiladigan hujjatlarning ro'yxati, ma'lumotlarning ro'yxatidan tortib, oxirgi qilingan murojaat bo'yicha davlat xizmatining natijasini olish, bularning hammasi jarayon va bosqichlaridan o'tib shakllantiriladi. Bizning bo'limimizning asosiy vazifasi davlat idoralari, tashkilotlarida mavjud bo'lgan axborot tizimlari, ularning ma'lumotlar bazalaridagi ma'lumotlardan kelib chiqib, ushbu davlat xizmatlarini ko'rsatish jarayonlaridagi ma'lum qadamlarni optimallashtirish, ularni ma'lumotlarni elektron tarzda olish hisobiga o'sha fuqarolardan talab etilayotgan hujjatlarni, ma'lumotlarni qisqartirishdan iborat. Asosiy maqsad o'sha talab etilayotgan hujjatlarni kamaytirish. Bu o'z-o'zidan o'sha davlat xizmatini ko'rsatish vaqtini qisqartirishiga elektron bo'lganda masofadan turib olish imkoniyatini yaratadi. O'sha 2020-yil o'sha koronavirus pandemiyasi davrida fuqarolarga davlat xizmatlarini ko'rsatishda elektron davlat xizmatlarining o'rni naqadar muhimligi yaqqol namoyon bo'ldi. Fuqarolar elektron davlat xizmatlaridan foydalanishdi. Birinchi eng asosiysi fuqaroni tizim, axborot tizimlari identifikatsiya qilib olish kerak. Ya'ni ushbu xizmatdan haqiqatda o'sha fuqaro foydalanayotganligini aniqlab, elektron tarzda aniqlab olish uchun ushbu tizim joriy qilindi. Bu tizimda ham ro'yxatdan o'tish, undan foydalanish soddalashtirilganini hisobiga hozirgi kunda yagona interaktiv davlat xizmatlari portali foydalanuvchilari soni ham ortib bormoqda. Yagona identifikatsiya tizimidagi asosiy yutuqlardan biri fuqaro har bitta davlat xizmatidan elektron foydalanishni boshlaganda birinchi qadam o'zida fuqaroga tegishli bo'lgan barcha ma'lumotlar elektron tarzda elektron hamkorlik orqali tegishli vazirlik va idoralarning axborot tizimlaridan fuqarolar ma'lumotlari shakllantiriladi. Bu asosiy ma'lumotlar familiya, ismi, sharifi, uni jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsion raqami, yashash manzili va shunga o'xshash asosiy ma'lumotlari. Undan tashqari mana Davlat soliq qo'mitasi bilan hamkorlikda fuqaroni stir raqamlari, INN raqamlari ham elektron tarzda olinadi. Aholiga tushunarliroq bo'lishi uchun shu jarayonlarni birorta misol bilan tushuntirib bera olasizmi? Misol bilan tushuntirib beradigan bo'lsak, o'tgan yili joriy qilingan davlat xizmatlaridan biri abituriyentlarni oliy ta'lim muassasalariga hujjat topshirishi va test sinovlaridan o'tish uchun to'lovlar jarayonlari avtomatlashtirildi. Respublikadagi epidemiologik vaziyatdan kelib chiqib tezkorlik bilan ushbu xizmat joriy qilindi. Ya'ni talabalar o'zlari yagona interaktiv davlat xizmatlari portalidan ro'yxatdan o'tib, hujjat topshirmoqchi bo'lgan oliy ta'lim muassasalariga hujjatlarini jo'natishi, rasmiylashtirilishi hamda bu uchun to'lovlarni elektron amalga oshirish yo'lga qo'yildi. Ushbu xizmatda asosiy bergan yutug'i afzalligi sifatida ko'rishimiz mumkin. Avvalgi yillarda talabalar hujjat topshirish uchun bevosita viloyatdan turib, asosiy oliy ta'lim muassasalarimiz baribir Toshkent shahrida joylashgan, Toshkentga kelishlari, hujjat topshirishlari, keyin davlat test markazi tomonidan beriladigan DTM hujjatini olish uchun yana ovora bo'lib kelib ketishlari talab etilardi. Bugungi kunda bu yilgi qabul imtihonlariga qadar ushbu xizmatni yanada takomillashtirish, yanada soddalashtirish ishlari olib borilyapti. Nima deb o'ylaysiz? Masalan, yagona portaldagi xizmatlar vaqti kelib bir nechta jarayonlardan o'tmasdan bitta tugmani bosish orqali darhol qaysidir hujjatni olish imkoniyati ham berilishi mumkinmi yaqin kelajakda? Albatta, bo'limimiz
bizani markaz tomonidan davlat tashkilotlari, vazirlik idoralari bilan hamkorlik jarayonida o'sha vazirlik idoralari o'zini tashabbusi bilan chiqqanda, ya'ni o'zligida bor biznes jarayonlarini muvofiqlashtirish, optimallashtirish bo'yicha bizdan takliflar so'rashadi. Biz borib jarayonlarni o'rganamiz. Bu nafaqat o'sha davlat xizmatlari ko'rsatish yo'nalishida, balki o'zligini ichki jarayonlari bo'yicha ham biz o'rganishlar o'tkazamiz. O'rganishlarimizda asosiy e'tibori ushbu tashkilotda mavjud bo'lgan axborot tizimlari, ma'lumotlar bazalari, hujjatlar reyestrlariga qaratamiz. Hozirgi kunda mana prezidentimiz tomonidan tasdiqlangan raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasi bilan ushbu o'rganishlar natijasida vazirlik idoralarida axborot tizimlari, ma'lumotlar bazalari mavjud bo'lmaganlari aniqlangan. Ushbu farmon bilan topshiriqlar strategiya doirasida tegishli topshiriqlar berilgan. Agar ushbu topshiriqlar o'z vaqtida bajarilib, kerakli hujjatlar, ma'lumotlar raqamli ko'rinishga o'tkazsa, o'sha xuddi siz aytgandek bitta tugmacha orqali kerakli ma'lumotlarni olish imkoniyati yaratiladi. Hozirgi kunda bizni yo'nalishimiz asosiy fokusi nimaga qaratyapmizki, o'sha ma'lumotni fuqaroni o'zi olmasin. Ya'ni murojaatchi olmasligi, balki undan o'sha ma'lumotni talab qilayotgan davlat organi yoki tashkiloti o'sha ma'lumotni so'ragan tashkilotga avtomat tarzda shakllantirib berish yo'nalishini oldimizga asosiy maqsad qilib qo'ydik. Bunda o'sha fuqaro ishtiroki deyarli minimumga tushadi. O'sha siz aytgandek tugmachani bosish yoki qayerdandir foydalanish emas. Bunday qilib aytganda kredit olmoqchi bo'lib borganingizda imtiyozli kredit, ipoteka krediti, sizni kredit tarixingiz to'g'risidagi ma'lumotlarni taqdim etish imkoniyatlarini yaratish ustida ish olib boramiz. Oddiy qilib aytganda. Sizningcha sohadagi asl muammo nima deb o'ylaysiz? Masalan, kadrlar yetishmovchiligimi yoki bo'lmasam haligacha aholimizni davlat xizmatlarini tushunib yetmaganligidami yoki birga o'sha hamkorlikda ishlayotgan tashkilotlarni o'z vazifalariga mas'uliyatsizlik bilan yondashishidami? Nima deb o'ylaysiz? Shunga munosabatingiz? Hamma narsaning rivojlanishi har bir sohada infrastrukturaga bog'liq. Mana axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi tomonidan o'tgan yillar davomida juda keng ko'lamli ishlar amalga oshirildi. Ya'ni aynan shu infratuzilma yo'nalishida ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan obyektlarni keng polosali internet, optik tolali internet bilan ta'minlash birinchi o'rinda olis hududlardagi vazirlik tomonidan raqamli texnologiyalar sohasiga ixtisoslashtirilgan maktablarni ochilishi amalga oshirilmoqda. Bu o'z o'rnida axborot texnologiyalari sohasida bilim va ko'nikmalarni oshib borishiga sabab bo'ladi. Undan tashqari biz yagona portalda xizmatlardan foydalanish bo'yicha kelib tushayotgan murojaatlarni tahlil qilib, ushbu tahlillar natijasiga ko'ra ushbu xizmatlardan foydalanish bo'yicha video yo'riqnomalarni joylashtirishni boshladik. Joriy qilingan yangi turdagi xizmatlarni portalda yangi imkoniyatlarni ommaviy axborot vositalari va internet orqali keng yoritishga harakat qilamiz. Aynan qaysi masalan kadrlarga ehtiyoj bo'ladi? Aynan sohangizda. Endi bizani yo'nalish bo'yicha alohida yo'nalish bo'yicha ta'lim berilmaydi. Bu sohada ishlayotgan odam o'zi haqiqatda shunga qiziqishi kerak. Bo'lim yo'nalishida oladigan bo'lsak, bizaniki asosan tahlilchilar. Ya'ni jarayonni ichiga kirib, mavjud holatni o'rganiladi birinchi bo'lib. Tahlil bo'yicha kuchli kadrlar kerak hamda hozirgi kundagi dunyo tajribasidan xabari bo'lgan kadrlarga ehtiyoj juda katta. Davlat tashkilotlari bilan ishlaganda qanday muammolar ko'zga tashlanadi? Davlat tashkilotlari bilan ishlaganda eng asosiy muammo o'sha aytib o'tilgani kerakli bo'lgan axborot tizimlari, ma'lumotlar bazalarini mavjud emasligi eng asosiy muammo. Yillar davomida yig'ilgan ma'lumotlarni raqamli ko'rinishda mavjud emasligi. O'sha kerakli bo'lgan ma'lumotlar elektron hamkorlik orqali so'ralganda siz davlat tashkilotlaridagi mavjud ma'lumotlar kartoteka ko'rinishida, qog'oz ko'rinishida saqlanmoqda. Uni imminda qaysidir shaxsga bog'lab, aynan kerakli polilardagi ma'lumotlarni elektron hamkorlik orqali olganda o'sha hujjatni PDF shakli ko'rinadi. Buni ichidagi skaner qilingan hujjat bu raqamli hujjatga kirmaydi. Har bitta bandda alohida axborot tizimi yaratilib yoki ma'lumotlar bazasi yaratilib, har bitta bandi bu alohida maydonchalarga kiritilib chiqilgandagina o'shanda bu raqamli ma'lumotga aylanadi hamda elektron hamkorlik orqali olish mumkin bo'ladi. Bugun kungacha
yagona portalga joylangan yoki hayotga tatbiq etilgan davlat xizmatlari haqida ham to'xtalsangiz. Bugungi kunda yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali 210 dan ortiq elektron davlat xizmatlari joriy qilingan. Elektron davlat xizmatlarida asosiy yo'nalish hozirgi kunda biz o'sha xalq tomonidan kelib chiqib, xalq yagona portal uchun emas, yagona portal xalq manfaatlari uchun xizmat qiladi degan shior ostida ishlashni boshladik. Joriy etilgan xizmatlarni ham hozirgi kunda qayta ko'rib chiqyapmiz. O'sha oxirgi yillar davomida joriy etilgan axborot tizimlari, ma'lumotlar bazalarini reyestr shakllantirildi. O'sha reyestrdagi bor axborot tizimlaridan qaysidir ma'lumotlarni olish imkoniyatidan ko'rib chiqib, ushbu davlat xizmatlari, elektron davlat xizmatlarini olish jarayonlarini yanada soddalashtirish, qulaylashtirish ustida ish olib borilyapti. Yagona portal mobil ilovasi ishga tushirildi. Yangi talqindagi mobil ilovasi yangi dizaynini ishga tushirdi. 2020 yil davomida 50 dan ortiq yangi davlat xizmatlari joriy etildi. Bu bo'yicha portal foydalanuvchilar sonini oshganidan ham o'zimiz tahliliy ma'lumotlardan ko'rdik, qanchalik talabgir davlat xizmatlari joriy etilgani. Mana shu yagona portalda joriy etilgan ko'p xizmatlar vazirlik idoralari yoki davlat tashkilotlarining saytlari, veb-saytlari orqali ham joriy etilgan. Yagona portalning asosiy maqsadi ushbu davlat xizmat, elektron davlat xizmatlari uchun yagona nuqta bo'lish. Yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini rivojlantirish yili uchun qanday o'ziga xos xizmatlar joriy etilmoqda? Prezidentimiz tomonidan Oliy Majlisga qilingan murojaatnoma davrida vaqtida aytib o'tildi, ushbu yilda davlat xizmatlarini, elektron davlat xizmatlarining sonini 300 taga yetkazish. 2021 yilda elektron interaktiv ko'rinishga o'tadigan 60 turdagi davlat xizmatlari ro'yxati shakllantirildi. Ushbu shakllantirilgan ro'yxat umumxalq muhokamasiga qo'yildi. Joriy etilish rejalashtirilgan xizmatlar ro'yxatiga e'tibor berilayotgani sog'liq saqlash sohasi, aholini ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan qatlamlar ham elektron tarzda masofadan turib davlat xizmatlarini olishni rejalashtiryapmiz. Bundan asosiy ko'zlangan maqsad ushbu yo'nalishlardagi mavjud korrupsiya holatlarini oldini olish. Umuman elektron davlat xizmatlaridan foydalanish bu bevosita fuqarolarni davlat xizmatchilari, umuman davlat organlari bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqotini yo'qqa chiqazadi. Ya'ni masofadan turib olingandan keyin o'z-o'zidan korrupsion va byurokratik omillar kamayib ketadi. Suhbat uchun rahmat. Ishlaringizda muvaffaqiyat, omad tilaymiz. Katta rahmat.